Şu bolaga shunda savol bersam mumkinmi? Sizni ota-onangiz bormi? Bor, Xudoga shukr. O'qiysizmi maktabda? Yo'q, men streamerman. Streamer boshqa ish qilmaysiz. Yo'q. O'zi asli qayerliksiz? Jizzaxliman. Jizzaxliksiz. Sizni mana tarbiya deb, mana sochingiz, oddiy sochingiz. Ota-onangiz qanaqa qaraydi? Yaxshi. Shu mana shunaqa tushunayotgan o'zingizga yoqadimi? Menga yoqadi. Sizga mana shu srechniy savolim bor-da. Sochini gapiryapsiz, ro'molingiz yo'q-ku, xola. Noto'g'ri gapiryapsiz. Noto'g'ri bu xola.